Bugun Mirena spirali o'rnatyapmiz ayolimizga. Mirena spiral davolovchi spiral kimlarga tavsiya qilinadi? Mioma, adenomiozi, hayz og'riqli keladigan ayollarga va normada har oy hayz paytida ko'p qon yo'qotadigan qizlarimizga Mirena spiral tavsiya qilamiz. Mirena spiral 5 yil davomida turadi. Tarkibida levonorgestrel va chidonga 24 soatda bu dori purkaladida va chidonni davolab va eng asosiysi hayz paytida ayol kishi nomiga 3 kun 4 kunginada hayz ko'rib toza bo'ladi. Agar sizda shunaqa yuqoridagi muammolar bo'lsa, Mirena spiral o'rnatganingiz ma'qul. Yana bu Mirena spiralda afzalliklari, agar siz kumush, misli spiral va hokazo boshqa spirallar qo'yganingizda ko'p qon ketib, spiral siljib qolib, tushib qolib yoki spiralni ustidan homiladorlik kuzatilgan bo'lsa, aynan siz uchun bu Mirena spiralni tavsiya qilaman. Chunki bu Mirena spiralda ko'p qon yo'qotmasligi tufayli spiral joyidan siljib qolish holatlari bo'lmaydi va bu Mirena spiralni ustidan hech qachon homiladorlik kuzatilmaydi. Buni mexanizmi shundan iboratki, bu spiral endometriyni ingichka qilish yo'li bilan u yerga homila yopishmasligiga ta'sir qiladi. Shuning uchun sizda agar oldingi spirallar yoqmagan bo'lsa, ko'p qon ketgan bo'lsa, siljib qolgan bo'lsa yoki spiralni ustidan homilador bo'lib qolgan bo'lsa, siz albatta Mirena qo'ydirishingiz kerak.